bo'lsa, san'at sovg'asi. Yosh lekin kelajagi parlaq olimjon deb atalmish bizning ajoyib shogirdimiz bugun doira nag'ora ustalarini aynan qiyom jo'ralar nomidan Muhammadjon ila Muhabbatxonga va ularning to'yga kelgan aziz mehmonlarga havola edi. Mabodo san'atimiz ma'qul bo'lsa, arzimas bir qarsangizni kamda qilmang. Olimjon, ajoyib doira nag'ora ustalari bilan marhamat. Rahmat, ustoz, salomat bo'ling. Murod aka Fatoyev. Assalomu alaykum aziz mehmonlar, mezbon xushomadetom. Endi xonadon o'zlarga shomba. Muhammad aka to'yga muborakshabi. Endi tabriga azizomi jonli jigaro, azizomi jo'ro, domon jo'ro va yakta qarsak shabar. Rahmat. Azizomi jo'ro, domon